Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va YouTube ishqibozlari, chorvo ishqibozlari bizani kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. Mana bugun Rossiyaning Barnaul shahridan o'zimizni Xo'jand shahriga Galshitning barodasiga mansub Navoschiral keltirgan ekan. Shularni syomka qilgani keldik mana. Video roligimizni oxirigacha ko'ringlar, narxlari hammasi aytilgan. Agarda sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa bitta like'ni bosib, agarda ma'qul kelmaydigan bo'lsa bitta dislike'ni bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada bildirasiz degan umidda biz. Qani bo'lmasa, video roligimizni boshladik. Ekranimizda ko'rib turgan navoschalar Galishtin Faris parodasiga mansub navoschalar. Bularni yoshlari 2,5 oylikdan 3,5 oylikgacha bo'lgan yoshdagi navoschalar bu. Bular hozir sut, kipak, suv, shunga o'xshagan mahsulotlar bilan oziqlanadi. Bular hozir joylashgan Xo'jand shahrida narxlari 5500 somonidan 6000 somonigacha bo'lgan narxda sotiladi. Agarda sizlar YouTube'dagi G'olakandoz bozor kanalidan ko'rib sizga telefon qilyapmiz desalari, bundan-da arzonroq qilib berishadi. Telefon nomerlariga keladigan bo'lsak, ekranga yozib qo'ygan bizlar, sotsialni setlardan hammasi bor mana. Telefon qilasizlar yoki bo'lmasa yozasizlar, ma'qul kelsa olasizlar. Video roligimizni oxirigacha ko'ringlar. Agarda sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, bitta like'ni bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada bildirib qolasizlar degan umidda biz. Mana bu buqachalar 2,5 oylikdan 3 oylikgacha bo'lgan buqachalar, yana bir 3-4 kundan keyin bulardan yana 2 yoki bo'lmasa 3 oylikdagi kattalari ham keltiriladi ekan. Xabardor bo'lib tursalaring, bundan keyingi video roliklarimizda kelib qolsa agar chiqaramiz degan umidda biz. Mana ko'ringlar, mana katta kichigini iloji boricha yaxshilab syomka qilganmiz. Oxirigacha ko'rsalaring hammasini bilib olasizlar. Mana bularga sut qanaqangi beriladi, nima yeyishlari hammasini ko'rsatganmiz. Faqat sizlardan shu oxirigacha ko'rsalaring bo'ldi. Ne? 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 Ne?
Karbon parçası karşılığında yaptıkları doğrudan